Buxoro bu san'at maskani. O'sha sevgilim, sevgimga iqror bo'lmadi degan qo'shiqda shu odam bilan, shu odam ishlagan, shu odam ijodidan aytganmiz. Ой, не напрасно было. Охо-хо! Qoyil, qoyil. Milliy qo'shiqlarimizga uncha mehri yo'q deb o'ylagandik. Mana oxirgi paytlarda bizni Buxoro mavridiylari bilan xursand qilib kelyapti. Mani omada yamlabi tu xanadon gardadi yori. Ilhom akaga gap yo'q deyilib. Albatta, hindcha tilda ham aytamiz. Qoyil. Aziz tomoshabinlar, endi so'z isboti bilan doira kerakmi? Mayli mayli agar bo'lsa. Doira cholg'u asbobi operatorlarimizdan iltimos qilib so'ragan bo'lar edik. Jo'rabek Qo'shayev bevosita uni ham ishsiz katta bo'ldi. Kelmoqda. Salom ham bersak. Bemalol bemalol salomlaringizni yo'lashingiz mumkin. Rahmat. Buxorolik san'atkorlarimizni juda ham yaxshi ko'raman. Alisher aka, Bobojonov ustoz, sog' bo'lsinlar ilohim. Jamshidjon bor, juda ajoyib ijodkor. Endi Buxoroda juda ham ko'p o'lmasak-a bor. Sizlar biz jonli efirdamiz, mana ko'rib turganingizdek, jonli efirda xonanda Ilhom Po'latov tomonlaridan Buxorcha mavridini doirada jonli tarzda xirgoya qilib berishadi. Onajonimni juda ham yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. Yangi yil bilan tabriklamadim u kelyotgan. Albatta, albatta, yangi yil. Kelyotgan 2021-yil hammamizga baxt, saodat olib kelsin. Salomchat loyihasi ijodkorlari, xonadoningizlar yaxshilikka to'lsin. Mana kelyotgan milodiy 2021-yil hammanglarning xonadoningizlarga faqat yaxshiliklarni olib kelsin. Dasturimizning boshlanguniga qadar sizlarga anons sifatida taqdim etdik. Bugun studiyamizda jonli tarzda demak tashrif buyuradigan mehmonimiz borlar. Bu ijodkor Buxoro estradasida allaqachon ko'pchilikning e'tiboriga tushgan, nafaqat Sharif yurt Buxorodan, balki Moskva sahnalarini ham, chet el sahnalarini ham, xorij sahnalarini ham albatta zabt etgan ijodkor Ilhom Po'latov. Ilhom Po'latov o'zgacha bir imij sohibi, o'zgacha bir tashqi ko'rinishlari, ayniqsa sochlari bir o'ziga xos ajralib turadi san'atkorlar orasida. Yaqin fursatlarda Ilhom Po'latov studiyamizga tashrif buyurish arafasidalar va aniqrog'i allaqachon studiyamizdalar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Hammalaringiz bilan o'ynay jahon orqali bevosita jonli efirda ko'rishayotganimdan juda ham bag'oyatda mamnunman. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman va yaxshi kayfiyat. Qoyil. Hammaga yaxshi kayfiyat, sog'lik, salomatlik tilagan xonanda Ilhom Po'latov. Ilhom Po'latov janoblari bugun bir o'zgacha bir kayfiyatda tashrif buyurdilar. Boisi yangi yil arafasi, yangi yil shukuhi yurtimiz bo'ylab har bir insonni nafaqat ko'chada, balkim qalbimizda ham o'zgacha bir yangilanishni kuzatmoqdamiz. Yangi yilga xos va mos bo'lgan bir necha qo'shiqlarni xirgoya qilish arafasidalar. Agarda Ilhom Po'latov uchun savollaringiz bo'lsa, bemalol mana Telegramdagi bot manzilimizga noma yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Ijodkorni yaqindan kuzatib borayotgan demak muxlislari, tele tomoshabinlarimiz, qolaversa oila a'zolari ham ayni fursatlarda tomosha qilishmoqda. Oila a'zolariga ham shu o'rinda salomlarimizni yo'llab qolamiz. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar a'lo darajada. Bayramona. Bayramona, ayniqsa Salomchat loyihasiga bevosita jonli efirda qatnashayotganimdan juda ham mamnunman. Butun shu loyiha mutasaddilar ijodkorlariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Katta rahmat. Va alohida rahmat sizga ham. Teralijon. Tashakkur. Jonli efirga biror marta chiqamiz mana shunaqa ko'rinishda. Faqat internet tarmoqlarida. Ha, internet tarmoqlarida. Telekanallarda Oynay Jahon orqali birinchi marotaba. Oynay Jahon. Rossiya telekanallarida, Astankinada va boshqa shu Moskva shahrida ijod qilib yurgan paytlarimizda o'zimizni O'zbekistonimizda Buxoroda birinchi marta, xudo xolosa, men o'ylaymanki oxirgisi emas. Albatta, albatta. Aynan siz uchun ham yaxshi niyatlar yo'llanmoqda. Ilhom Po'latovga alangali salomlar. Mana Moskva shahrida, qarang, sizni Moskva shahrida ham kuzatayotgan Jobir ismli tele tomoshabinimiz. Jobir, sizga omadlar. Demak, Buxoro sharif yurtdan xonanda tomonlardan alangali salomlarimizni yo'llab qolamiz. Jobir ismli tomoshabinimiz sizni yaqindan kuzatayotgan ekanlar. Qolaversa ijtimoiy tarmoqlardan, YouTube kanallarida sizni qo'shig'ingizni doim kuzatib borar ekanlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Yangi yil arafasida rus ijodkorlari tomonlaridan o'sha ishlangan mashhur Ivan Vasilyevich kaskini o'zgartiradi. O'z kaskini o'zgartiradi. Shchastye, drug.
в тишине постучалась в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Ой, мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все напрасно было не зря. Ой, не напрасно было. Qoyil. Ayni damda bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimiz ham oho, bir o'sha qo'shiqni tinglaganimizda, keyin o'sha mashhur qo'shiqni tinglaganimizdan so'ng o'sha filmni ko'rganday bo'ldik degan fikrlar ayni damda qalblarda o'tayotgan bo'lsa, ajab emas. Sizni ko'p tillarda ijod qilishingizdan xabardormiz. Qaysi tillarda agar sir bo'lmasa? Nazarimda 10dan ortiq, 10ga yaqin. 10dan ortiq bo'lsa ham kerak. Aniq sanab ko'rganim yo'q, lekin har bir chet el tilida aytishimdan oldin yaxshilab uni mukammal o'zim yuragim to'lganidan so'ng chiqib sahnalarda aytiladi. Bu masalan turk tili, rus tili, ozarbayjon tili, italyancha til, fransuzcha, anglizcha til, arabcha til va o'zimizni tojik tilida, tojik zabon qo'shiqlari, o'zimizni o'zbek tilimizda va hozir endi bir pasda bu savol berilgandan keyin qanaqa bir tushunarli. Demak, 10dan ortiq tillarda bemalol qo'shiq ayta olishingiz sir emas, buni isbotlab ham bera olasiz. Albatta, hindcha tilda ham aytamiz. Qoyil. Aziz tomoshabinlar, endi so'z isboti bilan ayni damda teletomoshabinlarimizga endi ajoyib bir noyob qobiliyatingiz borasida so'zlab o'tdik. Endi uni isbotlash ham kerak. Italyancha tilda aytib bermoqchiman, agar ijozat bersangizlar. Besame, besame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré lejos, muy lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, oh, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Rahmat. Kattakon rahmat. O'sha hammamiz uchun tanish bo'lgan Besame taronasi xonanda, serqirra, ijodkor Ilhom Po'latov tomonlaridan xirgoy qilib berildi. Jonli efirimiz go'zal qo'shiq bilan bezaldi. Kattakon rahmat. Qarangki, ayni damda bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz orasida sizga o'zlarini minnatdorchiliklarini izhor etayotgan insonlar talaygina mana Firuza tomonlaridan assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ilhom akaga gap yo'q deyilibdi. Ey qoyil. Qarang, teletomoshabinlarimiz orasida sizni doimo kuzatib boradigan insonlar talaygina ekan. Sog' bo'lishsin. Bu albatta ijodkorga o'zgacha bir motivatsiya, o'zgacha bir ruhlantiradi, yangi ijod cho'qqilarini zabt etishda ko'maklashadi. Ayni damda bizni buxorolik teletomoshabinlarimiz ko'pchiligi, aksariyati buxorolik teletomoshabinlarimiz kuzatishayotgan ekan. Endi Buxoro bayramlari, shodiyonalari, to'y tadbirlari Buxoro mavrigiylarsiz o'tmagan. Demak, shu o'rinda endi sezayotgan bo'lsangiz, buxorocha mavrigiyni sizdan kutmoqdamiz. Doira kerakmi? Mayli mayli, agar bo'lsa. Doira cholg'u asbobi operatorlarimizdan iltimos qilib so'ragan bo'lar edik. Demak, sizlar biz jonli efirdamiz. Mana ko'rib turganingizdek, jonli efirda xonanda Ilhom Po'latov tomonlaridan buxorcha mavrigini doirada jonli tarzda xirgoya qilib berishadi. Buxoro viloyat filarmoniyasi direktori Rauf Avezov ustozimiz tomonidan yordamlari bilan shu qo'shiq yaratildi va qolaversa o'zimni eng yaqin do'stim, yoshligimizdan o'sib ulg'aygan eng yaqin do'stim Jo'rabek Qo'shayev bevosita uni ham hissasi katta bo'ldi va aranjirovka uchun Mirzojon ukamizga tashakkur aytmoqchiman.
Ey yol amone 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 ey or amone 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 man omadayam labi tu khanadon gardad yor qandu asalu navot arzon gardad yor har gah qadam hay tu ayat ba zamin سنگا هملل و دور و مرجان گردد یار سنگا هملل و دور و مرجان گردد یار ای یار امانه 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 ای یار امانه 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 Katta rahmat, katta rahmat. Bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz, bugungi kunda o'zlarini tavallud ayyomlarini nishonlayotgan teletomoshabinlarimiz uchun tilaklar bo'lsa, yangi yil niyatlar bo'lsa, eshitamiz. Undan so'ng esa sizni kuzatishga to'g'ri keladi. Lekin uzr so'ragan holda, chunki dasturimizda juda ham ko'plab nomalar yetib kelmoqda. Salomon bersak. Bemalol, bemalol salomlaringizni yo'lashingiz mumkin. Rahmat, juda ham xursandman. Bugun ayniqsa bugun o'zini tavallud ayyomini nishonlayotgan teletomoshabinlarimiz barcha muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimizni tabriklayman chin dildan. Shu fursatdan foydalanib, onajonimni juda ham yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. Onajon, umringiz uzoq bo'lsin, baxtingiz sog' salomat bo'ling. Sizni biz juda ham yaxshi ko'ramiz, hamma farzandlaringiz nomidan men boshchiligimda mana bu yurakchani qabul qilib olasiz. Qoyil, rahmat, rahmat. Onajonimiz sog' bo'lsinlar. Albatta butun dunyo volidai muhtarama onajonlari butun dunyo farzandlari baxtlariga doim sihat salomat bo'lsin. Yangi yil bilan tabriklamadimmi kelayotgan? Albatta, albatta yangi yil. Kelayotgan 2021-yil hammamizga baxt, saodat olib kelsin. Hammalaringizni, xonadonlaringizga yaxshi kunlar bo'lsin. Mustahkam sog'lik tilayman. Bu kelgan pandemiya har xil anaqalar yurtimizdan tezroq uzoqlashsin. Yaxshi kunlarda, to'y marosimlarda, yaxshi-yaxshi tadbirlarda, konsertlarda bir-birimizni ko'rish va didor ko'rish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Kattakon rahmat. Muhtaram tomoshabinlar, ayni fursatlarda, ayni kez xonanda tomonlardan go'zal qo'shiqni birgalikda tinglaymiz, go'zal mavrigini kuzatamiz. Undan so'ng esa o'zbek estradasining yorqin ijodkorlaridan ustoz san'atkor, bir necha yuzlab shogirdlarning sevimli ustozi Sarpon guruhi solisti Farhod Saidov bilan biz onlayn ko'rinishda suhbat uyushtirish arafasidamiz. Ilhom Po'latovning ajoyib kliplaridan so'ng birgalikda yana uchrashamiz. Ustoz bilan bo'ladigan ajoyib onlayn qiziqarli suhbatimizni o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz. Ilhom aka sizga esa kattakon rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Yor bo'lsin. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Ilhom Po'latovdan ajoyib qo'shiqni, go'zal klipni tomosha qildik, kuzatdik, raqsga tushib oldik va buxorcha go'zal ajoyib qo'shiq uchun xonandaga, ijodiy jamoaga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Mana shunday go'zal g'ayratliklarga hech qachon ko'z tegmasin. Yana ko'p yillar davomida xush navolari, go'zal ovozlar bilan xalqimizni xursand qilib yursinlar. Texnik xodimlarimiz, ustoz san'atkor, o'zbegimning ardog'idagi ijodkor juda ham ko'plab yo'nalishlarda ota-onajonlar vatanimizni madh etuvchi go'zal qo'shiqlar bilan allaqachon qalblarni zabt etgan ijodkor Farhod Saidov. Farhod Saidov bilan biz onlayn ko'rinishda suhbat amalga oshirish niyatdamiz va ayni kez ayni damda Farhod aka eshitishimizcha demakki resursimizning ta'kidlashlaricha ular allaqachon efirdalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Studiyamizda xush ko'rdik. Demak, onlayn ko'rinishda bo'lsa-da, siz bilan ko'rishib turganimizdan, suhbatlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Marhamat. Hammalar bilan mana yuzma-yuz gaplashib turganimizdan onlayn orqali bo'lsa ham juda ham xursandmiz. Xonadoningizlarga Allohimdan ikki dunyo yaxshiligini so'rab qolamiz. Yaxshi niyatlar bilan boshladik. Kattakon rahmat. Demak, savol bilan murojaat qilmoqchiman. Yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash shiori ostidagi bayram tadbirlarida aktiv tarzda qatnashdingiz. Nima deb o'ylaysiz? Bunday tadbirlar xalqimizga nima bera oldi? Albatta, didorni berdi. Ko'ngillarimizga yaxshilik ulashishini berdi. Yaxshi kayfiyatni berdi. Mana shuncha yil deyarli bir yil davomida bo'lib o'tgan pandemiya sharoitidagi zerikishlarni zerikishlarni unutishga xizmat qildi. Bundan tashqari, mana bilasizmi, qanchadan qancha chekka qishloqlarda, chekka viloyatlarda, chekka shaharlarda insonlarni balkim teleekran orqali
birbirimizi didorlashgandirmiz. Lekin o'zimizni ko'rib, o'zimiz bilan gaplashib, suhbatlashish bu bir boshqacha zavq berdi bizga ham. Qanchadan qancha talantlarimizni ko'rdik biz. Qanchadan qancha maktablarimiz rivojlanayotganini o'z ko'zimiz bilan ko'rib qoyil qoldik. Yaratganni o'zi hammamizni xonadonimizga yaxshiligini bersin. Aytganingiz shunaqa go'zal natijalarni natijalariga mana shu yangi tadbirimiz xizmat qildi azizlar. Albatta, yaxshi niyatlaringizga qo'shilib qolamiz. Farhod aka, Buxorodagi qaysi xonandalar ijodini yuksak baholaysiz? Qaysi ijodkorlar bilan doimiy, demak, ijodiy hamkorlikdasiz? Shu haqda bir qisqacha ustozlarni eslab o'tsangiz ham bo'ladi. Ayni damda tomosha qilishyapti bizni. Buxoro bu san'at maskani. San'at asoschisi desak ham bo'ladi Buxoro maktabi juda ham katta. Ham shashmaqom, ham buxorcha, ham mavrigi yo'nalishi bor. Mukammal. Uchta yo'nalishi bor. Voha vodiy viloyatlarimiz yo'q, faqat Buxoroda mavjud. Men juda ham buxorolik san'atkorlarimizni juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham ko'p ustozlarimiz, Alloh rahmat qilsin, Fayzulla To'rayev, Orif Atoyev, yana undan katta-katta ustozlarimiz. Hammani aytib o'tsam, endi hozir vaqt ozgina vaqtimiz albatta cheklangan. Yetmay qoladi. Lekin ijodiy hamkorlarimiz, Buxorodagi san'atkorlarimiz bilan masalan Mavrigiylarning hozir podshosi bo'lib qolgan Yusuf aka ustoz. Nishon akamiz, sog'bisizlar. Shogirdlarimizga keladigan bo'lsak, Bobur shoh shogirdimiz Dilshodbek, Zaur Aliyev, shular bizning shogirdimiz albatta. Alisher aka Bobojonov ustoz, sog' bo'lsinlar ilohim. Yana shogirdlarimiz ukalarimizdan Ilhomjon, Erkinjon, Ismoilovlar. Bular ham salomat bo'lsin. Mabodo Jamshidjon bor, juda ajoyib ijodkor. Endi Buxoroda juda ham ko'p o'lmas aka bor. O'lmas aka deymiz. Endi o'sha Yusuf akamizni davomchilaridan bularni hammasini yaxshi ko'ramiz. Vali Safoyev do'stlarimizdan. Endi bularni juda ham ko'p mabodo birontalari hozir esimga kelmayotgan bo'lsa, ulardan ming bor uzr so'raymiz. Mana masalan ijodda hamkorimiz deganlardan oladigimsa, masalan Lutfulla Ahmedov bor. O'sha sevgilim, sevgimga iqror bo'lmadi degan qo'shiqda shu odam bilan, shu odam ishlagan, shu odam ijodidan aytganmiz. Endi hozir oxirgi paytlarda eng ko'p ijod qilayotgan yigitlarimizdan Ilhom Pollatov, Ilhom Sheyx taxallusi bilan bu ukamiz ham shogirdimiz, ham yaxshi do'stimiz. Ovozining imkoniyatlari ham juda katta, ijro mahorati ham juda katta. Bu umuman g'arb davlatlarini yodagi sharq davlatlarining qo'shiqlarini aytib yurardi. Milliy qo'shiqlarimizga uncha mehri yo'q deb o'ylagandik. Mana oxirgi paytlarda bizni Buxoro mavrigiylari bilan xursand qilib kelyapti. Yana milliy qo'shiqlar bilan. Demak, baribir qonda shu san'at bormi? Har bir o'shani go'zal ijrosini eshityapmiz. Ilhomjonga ham omadlar tilaymiz. Umuman Buxoro maktabida bizga ustozlik qilgan, ya'ni barcha o'sha musiqiy bilim yurtida ustozlar hammalarni, hammalar yuragimda, hammalarni bitta-bitta bilaman. Sanab o'tishim mumkin, ustozlarimiz sog' bo'lishsin. Umuman shu Buxoro yo'nalishida xonandalarimiz qo'shiq aytib yurgan, sahnaga chiqqan xonandalarimiz sog' bo'lsin. Xolosa bizdan keyingilar hammasi ustoz-ustozga murojaat qilishadi. Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Omad va vaqt tilaymiz. Salom chat loyihasi ijodkorlariga ham ijodiy parvoz tilaymiz. Katta rahmat. Mana ko'p xayrli, yaxshi ishlar qilyapsizlar. Xalqimizni xursand qiladigan. Albatta salomat bo'linglar. Bosh ustiga biz xizmatdamiz. Shu xalqimizni xursand qilish uchun anaqa loyihamiz bor desanglar, biz doim tayyormiz. Sizlarga ham katta rahmat. Salomchat loyihasi ijodkorlari, xonadoninglar yaxshilikka to'lsin. Mana kelayotgan milodiy 2021 yil
Hammanglarning xonadoningizga faqat yaxshiliklarni olib kelsin.